Aylaning ey, O'zbekistondaqa diyor yo'q. Aylanib hamma joyga boring. Olloh o'sha Qozog'istonda o'sha rizq bu yerda bermaydimi? Niyatni to'g'ri qilib Allohdan so'rasang. O'sha Rossiyada yurmasdan shu yerda astoydil bo'lsang, ittifoq bo'laylik, bir-birimizga yordam ham beraylik. Zo'r bo'lardi. Nimaga ketyapsan Rossiyaga? Menda borki, ozroq shu bironta ish qilaylik, men yordam beray. Ha, bo'pti, borsang yaxshi borib kel, salomat bo'l. Jon kuyish kerak millatga, mo'min mo'minga. Oqibat degani shu.